Assalomu omad kanalining aziz obunachilarga mana sizlarga bo'g'oz, to'qol bo'g'oz olib kelib berdik. Ola molimiz. Yaqin ekan. Chandirni boshlab bo'pti, yetuk. Chandirlar. Mana kimga shu omonlar kerak bo'lsa, buni like bosib, mashalloh deb kommentariyani bo'lib ketaverasiz. Radnoy to'qol. Dada, bu necha oylik? 7,5 oylik. So'zkalari bo'lakcha. Yangi yilga tug'adi. Bolasi sirasi turibdi mana. Bunga 28 million xayri bor. Vodiy bo'ylab yetkazib beradi. Oyoq qo'llari istagan tuyoq. Bitta buzayimiz bor, o'zining sementalli qarindoshi. Mana akalar. Bo'lakcha. Xo'rozim. Hozir. Mana bo'lakcha. Bunga qo'yamiz dada. $1000. 12 million. Xayri bor. Sementalli qarindosh shoxlari chiqib turibdi. Istagan tuyoq. Bo'zak. Mol sog'ilchasizlar. Qariguncha mol qilasizlar. Agar aloqa chiqarsa, bitta like bosib, поддержка ham etaverasiz. Merhaba. Dadam bilan kelishaverasizlar, merhaba.